shukur yapsanmi? Ha? Unaqa qila olmayman, chunki otamni omonat. Yuzingizga nima qil? Nima, qo'rqib ketdingmi, ha? Ov. Har bir ishing uchun men pul to'layapman senga. Yur do'stim, ketdik, yur. Balki men bilan ketarsiz. Singlimday? Ha. Men esa sizning singlingiz bo'lishni xohlamayman. Sen qachondan beri birovlarning ishiga burningni suqadigan bo'lib qolding? Unga nima dedingiz? Ha. Kayfiyati yo'q ekan. Hoziroq ko'tarib qo'ydim. Bunaqa yolg'iz yurishingizda Doniyor sizni tinch qo'ymaydi shekilli. Men boshqa turmush qurishni xohlamayman. Yana tavakkal qilishdan qo'rqaman. Axir, bir umr yolg'iz o'tmaysiz-ku. Kim bilandir oila qurib, u bilan baxtli bo'lishingiz mumkin. Atrofimda xushomad qiladiganlarning hammasi husnimga yoki davlatimga oshiq. Chiroy va boylik insonga vafo qilmaydi. Bir kun kelib ular meni tark etishi mumkin. O'shanda yolg'iz qolgandan ko'ra bunga hozir ko'nikkanim yaxshi. Atrofingizga yaxshilab qarasangiz, husningiz yoki boyligingiz uchun emas. Toza qalbingiz uchun sevadigan inson borligini ko'rasiz. Qani ketdingmi? Ketdingmi? Haydi. Ha. Salomasan. Hormang. Yaxshimisiz? O'qishganmi? Ha, o'qishgan. O'tiring, olib qo'yaman. Yo'q, shart emas. O'tira qoling, baribir yo'lim o'sha tomonda-yu. Nima gapimga tushunmayapsizmi? Yo'limni boshqa to'smang. Xo'p, xo'p, asabiylashmang. Bo'ldi, men ketaman, xo'p. Faqat jahl qilmang, bo'ptimi? Mana, ketdim. Ishlar men xohlagandek ketmayapti. Bu ikkalasini yurishi g'azabimni keltiryapti. Sizning qo'lingizdan ham hech narsa kelmadi. Ana unikidan ham. To'g'ri. Meni qo'limdan hech narsa kelmadi. Chunki men ayol kishiman. Bunaqa munosabatlarda erkak kishi yetakchi bo'ladi. Ammo menga qiyo ham boqmadi. Hamma erkaklar ham bir xil bo'lavermas ekanda. Kimga shama qilyapsiz? Meni qanaqaligimni, kim ekanligimni hali yaxshi bilmayapsiz. Hech kim bilmaydi. Men hali ularga ko'rsatib qo'yaman. Nimani reja qilyapsiz? Balki menga ham aytarsiz. Yo'q. Bu reja tez orada amalga oshadi. Endi anavi Maftunadan foyda yo'q. Uni haydavor sezam bo'ladi.
Hozir xodimlar meni qo'limda emas. Ular bilan Zeybon o'zi shug'ullanyapti. Unda birorta aybini topish kerak. Uni ishdan ketishini xohlayman. Tinch qo'ysiz cho'shani. Bekzod unga ham nasib qilmadi-ku. Baribir uni yoqtirmayman. Mayli. Biror ilojini topamiz. Endi siz ham ishingizga boring. Tag'in. Birontasi qidirib qolmasin. Mayli. Ha, Shahlo. Bekzod aka keldilar. Kirsinlarmi? Kirsin. Aha, xo'p. Mumkinmi? Keling. 2 soatdan keyin xorijlik mehmonlarimiz keladi. Ularni yashlab kutib olib, mehmonxonaga joylashtirish kerak. Xo'p, hammasini siz aytgandek qilaman. O'zingiz ular bilan qachon uchrashasiz? Yo'q, bugun yashlab dam olishsin. Ertaga ish haqida gaplashamiz. Xo'pmi? Xo'p, mayli. Janob Bekzod, salom. Xayrli kun, janob Bekzod. Toshkentga xush kelibsiz. Miss Zebo bizni kutib olish uchun sizni jo'natdimi? Ha, albatta. Yaxshi, bizni yuklarimiz bor edi. Yuklaringizni olishadi. Mehmonxonaga o'zim kuzatib qo'yaman. Marhamat, ketdik. Alo, eshitaman. Qalaysan, Maftuna, yaxshimisan? Ha, Laylo, yaxshimisan? Uydagilaring yaxshimi? Hammasi yaxshi. O'zingning ishlaring qalay? Bekzod akam bilan munosabatlaring yaxshimi? Nimasini aytasan? Laylo, uni xayoli boshqada ekan. Nimalar deyapsan, Maftuna? Bekzod akani umuman qizlar bilan ishi yo'q-ku. Demak, uni qizlar emas. Juvonlar qiziqtirar ekan. Bu nima deganing? Tushuntiribroq gapir. Qanaqa juvon? Kompaniya boshlig'i Zebo Samatovna. Yo'g'e. Bekzod akani ko'ngli o'shanda ekan. Sen adashyapsan. Agar bu rost bo'lsa ham, uydagilar umuman ruxsat bermaydi. Sen xavotir olma. Mayli, Laylo. Keyinroq gaplashamiz, men ishlarim bor. Xo'p. Assalomu alaykum. O'zi qaysi kitobni o'qimoqchisan? Bilmadim, menga farqi yo'q. Men o'qiydigan kitob bu tomonda ishkin. Xo'p, unda men bu tomonga qarayman. Assalomu alaykum. Ya
Said Zulin. Yana siz mi? Men mi? Asal, yaxshi misiz? Bu nima qilganingiz? Nima qildim? Imtihonga tayyorlamoqchi edim. Siz meni kalaka qilyapsizmi? Voy, men sizni nimaga kalaka qilaman? Voy. Boshqa kutubxona yo'qmi sizga? Yana aynan shu vaqtga kelib. Yo'q. Asal, siz noto'g'ri tushunyapsiz. İşlerimi tugatib shu yerga kelyapman. Bu kutubxona ishxonamga yaqinda. İşimni tugatib bu yerga kelyapman. Lekin hozir uchrashib qolganimiz bu tasodif. Keyin mana Sid Zulin aytgan, tasodiflar kelajakni aniq bir maqsadga yo'naltiradi. Qo'ysizchi, yolg'on gapirmang. Tasodifni qarang deyishingizni-chi? Chiqib ketinglar bu yerdan. Voy. Bu yerga gap sotib o'tiradigan joy emas. Yo'q. Kitob o'qimasanglar, tez chiqinglar. Bo'linglar, tez, tez. Hop. Agar chiqmaganimizda derazadan otib yuboradi deb o'yladim. Men ham shunday deb o'yladim. Uzr, oshirib yubordim. Bu yerga xohlagan odam kelishi mumkin-ku. Hech qisi yo'q asal. Sizning o'rningizda bo'lganimda men ham shunaqa qilardim. Lekin boplashda. Asal, bu nima qilganinglar? Butun kutubxonani boshingizlarga ko'tardinglar-ku. Qizlar, tushlik vaqti ham bo'ldi. Qornim juda ham ochdi. Balkim sizlarni ham qorningizlar ochgandir. Boramizmi tushlikka? Boramiz. Nima dedingiz? Ketdikmi? Qani ketdik. Qani? Yuringlar. Qayerga boramiz o'zi? Yaxshimisiz, Zebo Samandirna? Keling, Begzod. Mehmonlarni yaxshi kutib oldingizmi? Ha. Yaxshi kutib oldim. Yaxshi. Zebo Samandirna. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Shu. Siz bormay qo'ya qoling. O'zim ularni yaxshilab mehmon qilaman. Begzod, sizga nima bo'lyapti o'zi? Men bormasam bo'ladimi? O'ziz o'ylab ko'ring. Boburga esa hozir ishona olmayman. O'zi sizga ularni nimasi yoqmayapti? Ularni sizga qarashlari yoqmaydi. Xorijdagi uchrashuvimiz hech yodimdan chiqmaydi. Gap bu yoqda deng. Ha, yonimda siz borsiz-ku. G'ozlarni qarang, qanday chiroyli. Let's go. Come on. Qani, marhamat. Zebo Samadovna, ular kelishdi. Miss Zebo, mana ko'rganimdan xursandman. Janob William, janob John, sizlarni yurtimizda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Mr. William, siz bilan uchrashuvni anchadan beri kutadi. Yana boshlashdi. Nimadir dedingizmi, Begzod? Ha, yo'q. Unda janob nima dedi? Ular aytishdiki, boshlig'i janob William Toshkentga kelishni juda ham orziqib kutgan ekan. Ha, shunaqami?
Unda agar xohlasangiz ovqatga buyurtma bersak bo'ladi. Do we order food? What do you Tushlikdan so'ng men bilan raqsga tushishga nima deysiz? Janob William, taomdan so'ng siz bilan raqs tushmoqchi. Agar xafa bo'lmasangiz, taklifingizni rad etaman. Sababi men raqsga tushishni bilmayman. Unfortunately, Zebo Samadovna did not know how to dance. Mayli nima ham deymiz. Zeboxon, biroz ular bilan sizni yolg'iz qoldiraman. Kelgunimcha sizni yeb qo'yishmas. Hech qisi yo'q, faqat tezroq keling. Eshitaman, xo'jayin. Xo'sh, xorijliklar yaxshi o'tiribdimi? Ha, yaxshi. Xizmat yaxshi bo'lyaptimi? Ha, yaxshi. Endi ular ko'p ichimlik ichyapti, ha? Ha. Mana buni. Ehtiyot qil. Buni xorijliklarning ichimligidan biriga solib qo'yasan. Bu nima, xo'jayin? O'lib qolsa nima bo'ladi? Meni ham qamashadi-ku. Men qamalishni xohlamayman. Shunaqami? Agar biror narsa bo'lsa, seni so'roq qilishadi. Tushunarli. Agar so'roq qilishsa, ana oyimchani bo'yniga qo'yasan. Tushundingmi? O'sha xonimcha ichimlikka nimadir solayotganini men ko'rdim deysan. Faqat adashib ketma. Buni xorijliklardan biri ichish kerak. Aniq menga hech narsa bo'lmaydi-ya? Hech narsa bo'lmaydi. Hech narsa. Men senga nima deyapman? Xo'p. Borib, men aytganimni qil. Bo'lmasa ishingdan ayrilib och qolasan. Tushundingmi? Xo'p. Xo'p, xo'jayin. Bora qol. Javohir. Labay aka, mana buni ol. Ana bu yerda 4 ta mijoz o'tiribdi. Bittasi ayol, 3 tasi erkak. Bunisini gavdalisi alohida zakaz qilgan. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Assalomu alaykum. O'zbekiston juda ham chiroyli ekan. Ha, wonderful. Ha, juda ham. Whisky. Whisky. Marhamat. Rahmat. Bekzod, ichavering. Taksi chaqiramiz. No thanks. Siz nima? Yana meni oldimda mas bo'lib qolishdan uyalyapsizmi? Yo'q. Rostdan ham ichmayman, bilasiz-ku. Hali sizni uyga tashab qo'yishim kerak. Olinglar, ichinglar. Dear Zebo. Hurmatli Zebo, Mr. William ertaga siz bilan Toshkentga aylanmoqchi. Ular Toshkent shahrini aylanmoqchi bo'lishyapti. Albatta, Bekzod.
ertaga sizlarga Toshkentni ko'rsatishga tayyor. I'll show you the city of Toshkent. Ertaga o'zim sizlarga shaharni ko'rsataman. Don't worry. Everything is in place. Okay. Oling iching. No thanks. Yo'q, rahmat. I don't drink. Men ichmayman. Ha, mayli. Ahvolingiz yaxshimi? Ha, men yaxshiman. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Mr. William. Janob William. Bekzod, janob, qarasizchi. Mr. William. Bekzod, nimalar bo'lyapti? Mr. William. Mr. William. Janob William. Janob William. Hozir sizga yordam berishadi. Hammasi joyida, zebo sen. Tez yordam chaqiring. Hozir, hozir. Slow. Ehtiyot bo'ling. Hozir shifoxonaga boramiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Unga nima bo'ldi ekan? Xavotir olmang, Zebo Samadovna. Hammasi yaxshi bo'ladi. Juda yomon ish bo'ldi-da. Hozir uni shifoxonaga olib boramiz. O'sha yerda nima bo'lganini bilib olamiz. Nima gap, doktor, tinchlikmi? Bemorga nima qilgandi o'zi? Tushlikda birga o'tirgan edik. Birdan hushdan ketib qoldi. Nima bo'lganini tushunmay qoldik. Tezda analiz va qon topshiruvlarini o'tkazamiz. Bemor zaharlangan bo'lishi mumkin. Aha. Zaharlangan? Ey, xudoyim, endi nima qilamiz? Zaharlangan bo'lishi mumkin dedim-a? Haliga yo'q. Bu hali aniq emas. Tekshiruvdan keyin hammasi aniq bo'ladi. Mayli. Rahmat. Xo'p, rahmat. U nima dedi? Hozir tekshiruvdan keyin aniq javobni aytar ekan. Xavotirga o'rin yo'q. Vahimaga tushmang. Bu hali taxmin. Tekshiruvdan keyin hammasi aniq bo'ladi. Nima gap, doktor? Bemorni qon tekshiruv natijalarini aniqladik. Hech qanday zaharlanish yo'q, lekin ovqatlanayotgan vaqti organizmga yoqmaydigan narsa yeb qo'ygan shekilli. Shunga oshqozoni buzilgan. Meni yaxshilab eshit. Eshitaman. Mana buni. U maza qilib o'tirgan xorijliklardan birini idishiga solib qo'yasan. Tushundingmi?
Maylikuya, lekin o'lib qolsa nima bo'ladi? Men qamalishni xohlamayman. Yo'q, sen ishni yaxshi qilsang qamalmaysan. Aha, tushunarlimi? Xo'p. Agar nimadir sezib qolsa, aybni o'yimchaga yuklaysan. Aniq menga hech narsa bo'lmaydimi? Ko'p valdirama, sen meni eshit, tushundingmi? Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Aytganimni qil, tamom, vassalom. Xo'p, xo'p bo'ladi, xo'jayin. Qo'yg'ichi. Menga qara. Hamma suhbatlaringni eshitdim. Nima? Qolgan umringni qamoqxonada o'tkazmoqchimisan? Aka, nimalar deyapsiz? Men sizni tushunmadim. Ey, menga qara. Nimalar qilyapsiz? Qorting qo'lingizdasan. Nima bu? Mana sen tushunmayotgan narsa. Agar erkangga g'ing desang, umring qamoqda chiriydi. Tushundingmi? Tushunding-a? Aka. Xo'p. Yo'qol. Xudoga shukr, rahmat, doktor. Arzimaydi. Bu bizning vazifamiz. Ha, bemorni ertaga olib ketishlaring mumkin. Rahmat. Sizga aytdim-u, xavotir olmang deb. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, Zebo Samadovna, endi nima qilamiz? Janob Jonni kuzatib qo'yish kerak. Bu yerda turgandan foydasi yo'q. Ertaga kelamiz. Unda men sizni uyga tashlab qo'yaman. Yo'q, rahmat, o'zim yetib olaman. Xo'p. Mr. Jon. Okay. Xo'p, mayli. Yaxshi boring. Tushunmadim. Tushunmadim. Xorijliklardan biriga bir narsa bo'lish kerak edi-yu. Ular bilan ichki ishlar shug'ullanish kerak edi-yu. Nima bo'ldi ekan? 12-chi xonaga kirasiz. Marhamat. Zafar va Gulxayo. Voy toy bola, nima qilyapsiz bu yerda? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, marhamat. Qanday yordam kerak sizga? Yo'q, menga hech narsa kerak yo'q. Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Tanishlarimni ko'rib qoldim. Hozir shu yerdan chiqib ketishdi. Tinchlikmikin deb so'ramoqchiman. Ha, ovqatdan zaharlangan xorijlik mehmonlarni aytyapsizmi? Uning ahvoli hozir yaxshi. Ha. Xorijlik mehmon dedingizmi? Ha, u mehmon ovqatdan zaharlangan ekan. Hozir oshqozonni yuvishgan. Ertaga javob berishadi. Ha, yaxshi. Xavotirga o'rin yo'q. Rahmat sizga. Yaxshiyam xabar berdingiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'ling. Uf. Hayronman. Nega bular bemalol yurishibdi? Ichki ishlar shug'ullanish kerak edi-yu. Tushunmadim. Menimcha, bu yerda boshqa narsa bo'lyapti. To'g'ri aytasiz. Bo'pti, ketdik. Xo'p bo'ladi.
Oyjon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Choy iching. Rahmat. O'zingiz iching. Oyjon, shu hammasi biz o'ylagandek emas shekilli. Nimani aytyapsiz? Tushunmadim. Nimani bo'lardi? Akam bilan maftunani aytyapman. Ha, shunaqa demaysizmi? Xo'sh, nima bo'pti? Hozircha tinchlik-u hammasi endi boshlanadimi deyman, oyi. Nima boshlanadi? Odamni qiynamay gapirsangiz-chi? Akam boshqasini yaxshi ko'rib qoptilar, oyi. Voy! Shunaqami? Ha, yaxshi-ku. Kim ekan u? Haligi kim bo'lardi, oyi? Asalxon aytgan oyimchada. Akamni boshlig'i. Adashmasam, ismi Zebomidi. Yo'g'i. O'ylab gapiryapsizmi? Hmm. Kimdan eshitdingiz? Oyjon, men sizga yolg'on gapirmayman-u. Maftunadan eshitdim. Ishxonadagilarni hammasi bilarkan. Doim birga yurisharkan. Balki birga yashayotgan bo'lishlari ham mumkin. Unaqa demang. Tavba deng-e. Boshqa aytmang. Xo'p, bir marta gapirdingiz, boshqa gapirmang bu gapni, xo'pmi? Mayli kuya oyi, aytdim qo'ydim-da. Siz o'zingiz bir surishtirib ko'ring. Keyin yana afsuslanib qolmaylik. Ishqilib. Bolam shunaqa ishlarni qilib yurgan bo'lmasin. Voy. Rost bo'lsa nima qilaman? Ey yo'g'e. Bunaqa masa. Meni o'g'lim. Meni o'g'lim hech qachon bunaqa ish qilmaydi. Shirursin, endi nima qilamiz? Nima bo'lyapti bu yerda o'sa? Tekshirlaring, bor. Bor. Lekin meni sevgimchi. Sevgi ikki tomonlama bo'lishi kerak. Senga berilgan topshiriqqa birozgina o'zgartirish kiritamiz. Asalga buni qilolmayman. Agar boshqa gapingiz bo'lmasa, kechishingiz mumkin. Avval Bekzodni o'zi kelsin. Salom. Ismim Sardor. Seni issiq ovqat qilib to'ladigan odaming bo'lmasa, ko'chada uchragan qizni qo'lidan kelmaydi bular.